Savol: nega Alloh musulmon bo'lmaganlarni bu dunyoda aqlli va omadli qilib qo'ydi? Savoldagi aql va omaddan aynan nimani nazarda tutyapsiz? Jome-i Termiziyning 6-bob 3681-hadisida Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohga ikki kishidan birini hidoyat qilishini so'rab duo qildilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Alloh ushbu ikki kishidan biriga hidoyat berib, ular islomga kirishini xohladilar. Payg'ambarimiz alayhissalom haqlariga duo qilgan ikki kishining birinchisi Abul Hakam, ya'ni hikmat otasi deb tanilgan, asl ismi esa Amr ibn Hishom edi. Ikkinchi kishi esa Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu edi. Alloh Umar ibn Xattobni tanladi. Keyinchalik u kishi islom olamining ikkinchi xalifasi bo'ldilar. Payg'ambarimiz alayhissalom duolarida shu ikki kishidan qaysi biri Allohga mahbubroq bo'lsa, o'shani hidoyat qilishini so'rab duo qilgan edilar. Alloh Umar ibn Xattobga hidoyatni nasib qildi. U kishi musulmon bo'ldilar va keyinroq mu'minlar amiri bo'ldilar. Nega men ushbu hadisni iqtibos qilib keltirdim? Sababi Amr ibn Hishomga Abul Hakam, ya'ni hikmat va aql otasi laqabi qo'yilgan edi. U inson juda aqlli edi. Shuning uchun Abul Hakam, ya'ni hikmat va aql otasi laqabi qo'yilgan edi. Ammo islomni qabul qilmadi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam uni Abu Jahl deb atadilar. U zot bu kimsani jaholat otasi dedilar. Agar tavhidni, Alloh subhanahu va taoloning birligini anglay olmasa, aqldan nima foyda? Agar bu borliqning yagona yaratuvchisi bor ekanligini, barcha mavjudotlar yagona Allohga ibodat qilish kerakligini anglay olmasa, aqldan ne foyda? Shuning uchun ham payg'ambarimiz u kishini ismini Abul Hakam, ya'ni hikmat va aql otasidan Abu Jahl, ya'ni jaholat otasiga almashtirdilar. Savoldagi aqldan murod nimani nazarda tutyapsiz? Bu 1400 yil avvalgi voqea edi. Keling endi sizga Albert Einstein bilan bo'lgan mojaroni aytib bersam. Xabaringiz bor, Albert Einstein o'z davrining juda aqlli, olim odami bo'lgan deb e'tirof qilishadi. 19-asrda Albert Einstein Buyuk Britaniyaga borgan vaqtida avtobusda ketayotgan edi. U bilan birga yonida bir hind o'tirgandi. Shu vaqt Albert Einstein ichida "Kel bir kayfiyatni ko'taraylik" dedi-da, hindga qarab, "Agar senga bir savol bersam u javobini topa olmasang, menga 1 funt berasan" dedi. O'sha davrlarda 1 funt yaxshigina pul edi. "Ammo sen menga savol bersang-ku, javobini topa olmasam, senga 1000 funt beraman" dedi. O'sha davrdagi 1000 funt hozirgi million funtdan ham ko'proq pul edi. Albert Einstein, bilasiz, juda aqlli odam bo'lgan, bir ko'ngil xushlik qilmoqchi bo'lgan u, ammo yaxshisi hindlar bilan o'ynashmaslik kerakligini bilmas edi. Shunda hind, "Xo'p, roziman. Agar savol bersang-ku javobini bilmasam, senga 1 funt beraman. Agar men senga savol berganimda javobini topa olmasang, menga 1000 funt berasan" dedi. Albert Einstein hindning "Sen birinchi boshlay qol" degan so'zini eshitib xursand bo'ldi. Shunda hindga Nyutonning 3-qonuni nima deb savol berdi. "Uni aytib bera olasanmi?" dedi. Hind javob bera olmadi. Albert Einstein Nyutonning 3-qonuni jismlar bir-biriga moduli bo'yicha teng va qarama-qarshi yo'nalgan kuchlar bilan ta'sir qiladi dedi. Shunda hind 1 funtni olib Einsteinga tutqazdi. "Endi savol berish navbati senda" dedi Albert. Hind shunday savol berdi. "Sen menga ayni damda Buyuk Britaniyadagi qushlar sonini aytib bera olasanmi?" Einstein hayratda qoldi. Einstein fikrlay boshladi. "Qanday qilsam Buyuk Britaniyadagi barcha qushlarning sanog'ini bila olaman?" Hind savolini qaytardi. "Sen menga ayni damda Buyuk Britaniyadagi qushlar sonini aytib bera olasanmi?" Albert Einstein uzoq fikrladi. So'ng cho'ntagidan 1000 funt chiqarib Hindga uzatdi. Bu hozirgi million funtdan ham ko'proq pul edi. Shunda Albert Einsteinga qiziq tuyuldi va "Sen o'zing Buyuk Britaniyadagi qushlarning adadini ayta olasanmi?" deb so'radi. Hind cho'ntagidan 1 funt chiqarib, "Men bilmayman" dedi. Xulosa qilsak, kim aqlliroq edi?
Savolning javobini bilmasa 1 funt berishga rozi bo'lgan Hindmi yoki Albert Einstein? Einstein o'zi ham bu holatdan hayratda qolgan edi. Ikkalasining orasidan Hind aqlliroq chiqdi. Shuning uchun xulosa qilib aytsak, Hindlarga past baho bermang. Men ham Hindman, alhamdulillah. Keyin Hind yana Einsteinga qarab, "Janob, sizga yana savol bersam bo'ladimi?" dedi. Einstein rad javobini berdi. Shunda Hind, "Sizning savolingizga javob bera olmadim va 1 funt berdim. So'ng men savol berdim va siz javobini bila olmay 1000 funt berdingiz. Keyin siz yana savol berdingiz va men javobini bila olmay 1 funt berdim. Endi savol berish gali menda", dedi. Einstein yana rad javobini berdi. Bu ikkalasi orasida Hind aqlliroq edi. Shuning uchun intellektual salohiyat subyektiv tushuncha hisoblanadi. Shu sabab ham sizning bugungi "Nega Alloh musulmon bo'lmaganlarni aqlli va omadli qildi" degan da'voyingiz asossiz. Aqlli va omadli deganda nimani nazarda tutyapsiz? Bugungi kunda aqlli inson olim bo'lishi mumkin, ammo shu bilan birga borliqning yaratuvchisini inkor qiladi. Unda aqldan nima foyda? Musulmon bo'lmagan inson islomga ishonmaydigan, shirk amallarni qiladigan insondir. Shuning uchun intellektual salohiyat bu dunyo uchun chegaralangan hissiyotdir. Oxiratni qamrab ololmaydi. Alloh Qur'oni Karimning Mulk surasi 2-oyatida marhamat qilib aytadi: Allazi xalaqal mauta val hayata. U o'lim va hayotni sizlarning qaysilaringiz amalda yaxshiroq ekanligingizni sinash uchun yaratgandir. Endi savolning ikkinchi yarmiga to'xtalsak, nega Alloh musulmon bo'lmaganlarni muvaffaqiyatli, omadli qildi? Yana o'sha savol, muvaffaqiyat va omad deganda nimani nazarda tutyapsiz? Omadli so'zini har xil yo'llar bilan ta'riflab berish mumkin. Men uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'z davlarining eng muvaffaqiyatli insoni bo'lganlar. Hozirgi kunga kelib siz badavlat insonni muvaffaqiyatli, omadli deb tushunishingiz mumkin. Bugungi kunda muvaffaqiyatli inson deganda Bill Gatesni yoki Jeff Bezosni tushunarsiz, ammo men unday o'ylamayman. Dunyoning eng badavlat insonlar 10 taligining ro'yxati bor. Mukesh Ambani 8-raqam, Bill Gates 9-raqam, 8 yoki 9-raqam Ambani, so'ng 3-raqam Bill Gates, 2-raqam Jeff Bezos. Bilasizmi dunyodagi 1-raqamli muvaffaqiyatli va badavlat inson kim? Bu bomdod namozidan oldin 2 rakat sunnat namozini o'qigan musulmon insondir. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bomdodning 2 rakati dunyo va undagi narsalardan yaxshidir dedilar. Shu sababli men uchun bomdod namozidan oldin 2 rakat sunnat namozini o'qish butun dunyo boyliklaridan ko'ra a'lodir. Siz savolingizdagi muvaffaqiyat deganda nimani nazarda tutyapsiz? Siz pulni nazarda tutyapsizmi? Jannatni pul bilan sotib olishingiz mumkinmi? Xo'sh, muvaffaqiyat nima? Pullarmi? Alloh taolo Qur'oni Karimning Asr surasida marhamat qiladi. Wal asr. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Asr bilan qasam. Albatta inson xusrondadir, magar iymon keltirganlar va solih amallar qilganlar, bir-birlarini haqqa chaqirganlar va bir-birlarini sabrga chaqirganlar mustasnodir. Demak, Asr surasiga binoan insoniyat xasaro, ya'ni mag'lubiyatdadir. Illo 4 sifatni o'zida jamlaganlar bundan mustasno. Birinchisi iymon keltirish, ikkinchisi solih amallar qilish, uchinchisi bir-birlarini haqqa chaqirish va to'rtinchisi bir-birlarini sabrga chaqirish. Ushbu kamida 4 sifatni o'zida mujassam etgan har bir musulmon jannatga kiradi inshaalloh. Demak, muvaffaqiyat va najot kaliti shu 4 sifatda mavjud ekan. Boylik bu sifatlar ichida yo'q. Shuning uchun aql, omad subyektivdir. Omad deganda nimani tushunasiz? Tasavvur qiling, siz juda buyuk olimsiz, ammo shirk amallarni bajarasiz. Siz shu tobda juda badavlat bo'lishingiz mumkin. Bill Gates, Jeff Bezos bo'lishingiz mumkin, ammo Allohga shirk keltiryapsiz. Qiyomat kuni ahvolingiz qanday bo'ladi? Oxiratingiz nima bo'ladi? Allohga shirk keltirganlar jahannam azobini totadilar. Haqiqiy muvaffaqiyatli inson iymoni bor, solih amallar qiluvchi, haqqa va sabrga chaqiruvchilardir. Umid qilamanki, savolingizga javob bera oldim. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarning suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling.
Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.